12 000dan tuya, toza tuya, оптом baho. Bir dona chirigi yo'q. Мощный ko'rinib turibdi lekin. Kreditdan qutqaradigan tuya bu. Güzel. Pomidorlarni? Pomidor 11 000 bo'ldi. 11 000 so'm. Shaftoli bu yana. O'nlasidan ming? Bir narxini aytib berasizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Necha so'mdan boshlanadi unlarimiz? 200 mingdan boshlanadi. Xo'jaylik unlar necha so'm ekan? 250 ming so'm. Ajoyib, gap yo'q. 200 mingdan boshlanadi. Nechagacha? 290 gacha boshlanadi. Birinchi sort unlar, ajoyib. Gap yo'q. Rahmat. Sog' bo'ling, savdoyingiz bersin. Do'stlar, shu kirgan yerda yana Beruniy tumanida. Shu kirgan yerda yana kelaversangiz 10 qo'lda Xo'jayli o'rninglar. Qaytib kelishib beradi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Doston o'z kanali obunachilari, sog'misiz, sog'lommisizlar? Bugun Beruniy tumani dehqon bozoriga keldik. Xudo xohlasa, qo'ldan kelguncha narxlarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Kanalda yangilar obuna bo'lib qo'yamiz, xizmatimizni qadrlab like bosib qo'yamiz. Videoni boshlaylik. Assalomu alaykum. Karishkalarimiz necha so'm bo'ldi ekan? Kartoshkalar 7000dan, 5000dan. 7000 so'm местный kartoshka. Ajoyib, gap yo'q. 7000 so'm mana ekan, rahmat, savdoyingiz bersin. Ariklarimiz necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 5000 so'mmi? Nuqlar ekan. 3000 so'm. Ajoyib, gap yo'q. Rahmat, savdoyingiz bersin, sog' bo'ling. Korobkalanib ham turgan ekan ariklar. Assalomu alaykum. Ariklarimiz necha so'm bo'ldi ekan? 3000, 5000, har turli. Har turli narxda. Narxi 3000 dan 5000 gacha. Rahmat, ajoyib. Har turlisi bor, 2000gacha bor. Rahmat, sog'lig'ingiz bersin. Kartoshka necha so'm bo'ldi ekan? 6000 so'm. Rahmat, sog'lig'ingiz bersin, sog' bo'ling. Necha so'm bo'ldi olmalarimiz? 5000 so'mmi? Bu nashvoti ney? Nashuatini 12 deb 10dan o'lchyapman. 12 ming so'm, 10 dan o'lchab turibsiz. Otizniki. Mes. Bilan terdi. Ajoyib. Qarali ney? Qaraling, 5. 5000 so'mmi? Ajoyib, gap yo'q, lekin to'g'risi nashvoti ham moshina ekanligi. Rahmat, savdoyingiz bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Piyoz 5000, 4000 so'm ekan. Ajoyib. Chesnok necha so'm bo'ldi? 25 ming so'm. Pomidor ney? 10 ming so'm. Pomidor nechikdir 3000 turibdi. Pomidor narxi. Bu chesnok necha so'm ekan? 25 ming so'm. Bu o'tgan yilgi chesnok bang. Ha, bu yilgimi? Ajoyib, lekin bu yilgi chesnok ekan. Rahmat, savdoyingiz bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi tarvuzlar? Местный tarvuz. 2,5 ming so'm mana ekan. Qaysi kanal bu? Pomidorlar ney? Bo'ston o'zi. 10dan. 10 ming so'mmi? Bo'ston o'zida ham. Ajoyib gap. Mana do'stlar, tarvuzlar o'zlarimizni местный tarvuzlar ekan. Rahmat, savdoyingiz bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Karamlar necha so'm bo'ldi ekan? 4 ming so'm kilosi. Bu oq piyoz ney? 6200 so'm. 6200 so'm. Setka yana? Setka. Ha, setka 6200. Bu gashim ney? Gashim necha so'm bo'ldi? 8000 so'm. 8000. Yashir 8000 so'm ekan. Ajoyib. Rahmat, savdoyingiz bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi tarvuzlar? Ne bo'lyapti? Tarvuz necha so'm bo'ldi ekan? 2,5 motor. 2,5. Ajoyib. O'zlarimiz tarvuz ekan? Gap. Rahmat, savdoyingiz bersin. 2,5 ming so'm ekan tarvuz. Assalomu alaykum. Tuyalarimiz necha so'm bo'ldi ekan bu? 12 000 so'mdan tuyalar. 12 ming so'm. Tuyalar arzonroq qilaydi gap. 12 ming so'mmi? 12 000dan tuya, toza tuya, оптом baho. Bir dona chirigi yo'q. Мощный ko'rinib turibdi lekin. Kreditdan qutqaradigan tuya bu. Bananlarimiz Bananlar 20 000 so'mdan. 20 ming so'm. Shaftolilar 25 beramiz. 25 ming so'm. Gilos bor mana, Napoleon sort. Shaftolida, shaftolida 35dan beraman. 35 ming so'm giloslar. Lekin haqiqat мощный ekan lekin. Bu olmalar necha so'mdan ekan? Olmalar 7000 so'mdan. 7000 so'mdan. Pomidorlarni? Pomidor 11000 bo'ldi. 11 000 so'm. Shaftoli bu yana. Lekin gap yo'q, narxini aytdingiz buni. Rahmat. Bodringlarni? Bodringlar 2000 so'm. 2000 so'mdan. Rahmat. Savdongiz bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi zamchalar? 5000 so'm kilog'i. 5000 so'm mana ekan. Qovunlar? Qovun ham shu baho. Qovunni isi bu. Tarvuzlarimiz necha so'mdan bo'ldi? 2000 so'mdan. Nerni o'zlarimiz местный, ay? Местный tarvuzlar Chalishni tarvuzlari ekan. Sizda ham shu baho. 2,5 ming so'm. Gap yo'q. Rahmat, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Zamchalar danaga 10 000 so'm. Dana 10 000 so'mmi? Saylagan kichiklar 5000 so'm. Joy gap yo'q. Bular burchang bular. Burchlar danasi 1000 so'm. Danasi 1000 so'mmi? Besh barmoq. Joy gap yo'q. Rahmat, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Pomidorlar necha so'm bo'libdi, yashulli? Assalomu alaykum. 12 000 so'm. Yo'q, ana shu oxir qolganini ochib ketdi. 12 000 so'm mana ekan. Chiqqandan olib bering qo'y yilda. Tarvuz necha so'm mana ekan bu? Assalomu alaykum. 2000 so'm. Tarvuz 2000 so'm mana ekan. Rahmat, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Yashillar necha so'm bo'libdi? Assalomu alaykum. 7000 so'm. Kartoshka ham shu baho, a? Kartoshka ham moshina chiroyli ekan lekin. Rahmat, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Bolg'ar burchlar necha so'm mana ekan bular? 15 000 so'm kilog'i. Bular go'jalik bular, a? Yo'q, berganda bu da aralashma. He. Bu aralashmagani bor ana. Bu bo'laveradi, a? Necha so'm mana ekan bular? 10 000 so'mdan. Gap yo'q lekin yana buday aralashgan ham bor ekan bu yoqda. Обычный o'zi ham bor ekan. Rahmat og'a, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Chiyala 11 000 so'm ekan. Qanchadan? 11 000 so'm ekan. Buni nesincha chiqadi ekan? O'lchab bildinglarmi? 11 000 so'm. Shaftolilar necha so'm ekan, assalomu alaykum? 25 000. 25 000 so'm. Bu 20 000 so'm. 25 000 so'm. Qaraydi 7000 so'm. Qarali 7000 so'm. Mandarin 35 000 so'm. Mandarinlar 35 000 so'm ekan. Rahmat, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Birinchidan necha so'mdan bo'ldi? Nukusda 9000, 10 000. Zo'r nukusdagilar. Bunalar 10dan. 10 000 so'mdan. 9000. 10 000 so'mdan ekan yana bu ishlar. Bular elakdan o'tgan. Moshlar necha so'm bular? Mosh 20 000 so'm. Moshlar 20 000 so'm ekan. Ajoyib gap yo'q. Ha, yaxshimiz. Qo'llar necha so'mdan bo'ldi bular kilosi? 5 000 so'm. 5000 so'm. Ajoyib. Tarvuzlarning Tarvuz ekan. 2,5 ming so'mdan. Ajoyib lekin tarvuzlar moshina turgan ekan, gap yo'q. Rahmat, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Yaxshimisiz? Yemlar necha so'm bo'ldi ekan? Yem 7300 so'mdan. 7300 so'mmi? Yaxshi yem. Ajoyib gap yo'q. Besh yem. Yema gap yo'q, lekin to'g'risini do'stlar. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Tushmaysiz, Bo'ston uzdi. Ha, Bo'stondan do'stlar kelsangiz ayni Bo'ston avtobuslari sho'ra kelib to'xtaydi ekan ina. Bemalol shu yerda угловойda, брат. Mana hamma narsa bor. Ha. Eshiklar bor, Xivoni eshiklari. Xivoni eshiklari necha so'mdan ekan bular? Ko'r 600 500 mingdan boshlanadi, 3 milliongacha. Ana ichkarida da bor. 600 500 dan boshlanadi. Chiroyli eshiklar bor. Yana do'stlar. 600 500 dan boshlanadi. Yana do'stlar eshiklar 600 500 shundan boshlanadi, kelishib olaverasizlar. Bular necha so'mdan bo'lar? Juvallar 3000 so'm tovuqlar, bularlar 4000 so'm. 4000 so'mdan. Ha, ya'ni yarmalar 4000 so'm shunday. 4000 so'm ajoyib. Do'stlar eshiklarni Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani dehqon bozoriga kelgan yeringizda o'ng qo'lda ishada, брат. Kunjara lekin to'g'risi chiroyli turibdi lekin. Haqiqat gapi. Rahmat og'a, savdongiz bersin, sog' bo'ling. Do'stlar, kanalda yangilar obuna bo'lib qo'yamiz, xizmatni qadrlab bir layk bosib qo'yamiz. Beruniy tumani dehqon bozorida bo'ldik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.